Xitoy konchilik va texnologiya universiteti delegatsiyasi Buxoro davlat universitetiga tashrif buyurdi. Buxoro davlat universitetida xalqaro hamkorlikni yanada mustahkamlashga xizmat qiluvchi navbatdagi muhim uchrashuv bo'lib o'tdi. Yozgi maktab dasturi doirasida Xitoy konchilik va texnologiya universiteti professor-o'qituvchilari hamda talabalaridan iborat delegatsiya universitetga tashrif buyurdi. Tashrif avvalida mehmonlar universitetning kichik majlislar zalida samimiy kutib olindi. Uchrashuv davomida Buxoro davlat universitetining ta'lim yo'nalishlari, ilmiy salohiyati, xalqaro aloqalari hamda so'nggi yillarda erishilgan yutuqlari haqida taqdimot namoyish etildi. Shuningdek, Xitoy konchilik va texnologiya universiteti faoliyati haqida ham video lavha va taqdimotlar orqali batafsil ma'lumot berildi. Uchrashuvning savol-javob qismida delegatsiya a'zolari universitet faoliyati, ta'lim jarayoni, ilmiy tadqiqotlar va xalqaro almashinuv dasturlariga oid o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qildilar. Tomonlar o'rtasida ochiq muloqot va fikr almashinuvi bo'lib o'tdi. Shuningdek, mehmonlarga Buxoro davlat universitetida xorijiy talabalar uchun yaratilgan qulay shart-sharoitlar, zamonaviy o'quv va ilmiy laboratoriyalar, registrator ofis markazi, universitet infratuzilmasi haqida batafsil ma'lumot taqdim etildi. Bunday tashriflar ikki universitet o'rtasidagi akademik hamkorlikni yanada kengaytirish, ilmiy almashinuvni rivojlantirish hamda talaba va professor o'qituvchilar uchun yangi imkoniyatlarni yaratishga xizmat qiladi.